assalomu alaykum kanalim muxlislari kanalimga xush kelibsizlar bugun sizlar bilan judayam mazali tez tayyor bo'ladigan medavik tayyorlaymiz marhamat tomosha qiling birinchi bo'lib qozonchaga shakar solib olamiz bizaga bir yuz ellik gramm shakar kerak bo'ladi olovga oliboramiz man o'rta olovda shakarni eritdim aralashtirmaymiz boshida sal silkitib silkitib turamiz lekin aralashtirmaymiz mana erishi boshlagandan keyingina aralashtirishni boshlaymiz aralashtirganda ham sekin avaylab aralashtiramiz o'zinglar yana gazni past balandiga qaranglar balkim sizlarda o'rtacha olovdan pastroq olovda eritish kerakdir chunki ba'zi bir xonadonlarda mahallalarda gaz baland bo'ladi o'rta olov juda ham baland bo'lib ketadi shunga e'tibor beringlar mana ekranda ko'rib turganingizdek, shakarni eritib oldik karamel holatiga keltirib oldik va 100 gramm saryog' solamizda aralashtiramiz bundan tashqari uch osh qoshiq asal solamiz asalni osh qoshiqda to'la to'la solamiz aralashtirib boramiz hozir bizaga bir choy qoshiq iste'mol sodasi kerak bo'ladi mana solamiz va aralashtiramiz saryo asal erigandan keyin olovdan olamiz mana ko'pirib rangi o'zgarishni boshlaydi biza olovdan olamiz stolni ustiga qo'yib yana aralashtirishni davom ettiramiz taxminan bir minut aralashtirib turamiz olovdan olganimizdan keyin ham rangi o'zgaradi aralashtirib tursanglar o'zi sekin rangi o'zgarib boshlaydi hozir asalni boshqa idishga solamiz tezroq soviydi shunda bizaga hozir ikki dona tuxum kerak bo'ladi tuxumni yirigini ishlataman doimman agar tuxum maydaroq bo'lsa uchta solasizlar ekranda ko'ryapsizlarmi asalni rangi to'qlashdi demak bittadan tuxum solamiz mana birinchi tuxumni solib aralashtirib olamiz ikkinchi tuxumni solamiz lekin ikkinchi tuxumda sarig'i ikkita chiqdi o'zingiz ko'rdinglar man uchta tuxum solganim yo'q buni ham yaxshilab aralashtirib olamiz endi un solishni boshlaymiz bizaga 3-4 stakan atrofida un ketadi bu demak 500 yuz grammdan olti yuz grammgacha un ketadi unni solib xamir qorib olamiz xamir qo'lga yopishqoqroq holatga kelgandan keyin stolni ustiga olamiz demak stolni ustiga un sepib olamiz xamirni idishdan olamiz va yaxshilab unlab turib ishlov beramiz xamirga rulet shakl berib turib xamirni sakkiz bo'lakka bo'lib olamiz xamir <mul> bo'laklarini unlab turib zuvalachalar tayyorlab olamiz zuvalachalarni biroz tindirib qo'yishimiz kerak tindirganda ham хоlodilnikda de tindiramiz demak zuvalachalar tayyorlab olib laganni unlab turib laganni ustiga terib chiqamiz undan so'ng ustini yopamiz va холодильникka 10 minut o'n minutga qo'yib qo'yamiz xolodilьnikka qo'yishimizni sababi yoyilishi oson bo'ladi man xолодильнikda 15 minut ushladim mana 15 minutdan keyin olamiz bittadan zuvalani olib yoyishni boshlaymiz Maslaga o'tgan medovikda ham ko'rsatib berdim demak pergament qog'ozni ustini unlab olamiz zuvalamizni bittasini qo'yib un sepib joy yordamida pergament qog'ozni aylantirib turib ochib olamiz xamirni o'rtasidan atrofiga chetga qarab turib yoyamiz xamirni yoyib olganimizdan keyin dumaloq shakl berib kesib olamiz demak men qolip ishlataman qolipim 20 santimetrli ochilib yopiladigan joyini ochib qo'ydim shunda 21 bir santimetr bo'ladi mana xamirni dumaloq qilib kesib olamiz chetidan ortgan xamirni men yig'ib olaman keyin hammasini bitta yig'ib turib keyin ko'proq zuvola chiqishi mumkin, yana ikkita zvola chiqishi mumkin chetidagi xamirdan alohida pishiramiz ortiqcha unlarini olib tashlaymiz pergament qog'ozni duxovka listiga olamiz ikki yuz gradusda besh minutdan pishirib olamiz albatta qizib turgan duxovkada pishiramiz yana xuddi shu tarzda yoyishni boshlaymiz demak pergament qog'ozga un sepib olamiz xamirni ustidan ham sepib o'rtadan chetiga qarab turib yoyamiz yoyganda yo ham aylantirib aylantirib yoyamiz 20 santimetrli qolipni qo'yib dumaloq shakl berib kesib olamiz hamda vilka urib chiqamiz Maslaga hozir ko'rsataman vilka ursanglar ham bo'ladi urmasanglar ham bo'ladi demak shuning uchun ikkinchisini ko'rsatdim sizlarga vilka urib chiqishimiz ham mumkin birinchi listdagi xamir tayyor bo'ldi ya'ni korjimiz pishib chiqdi 5 minutda pishib chiqdi qog'ozdan oson ajraladi tekis joyda sovutamiz pergament qog'oz ham top toza ko'ryapsizlarmi mana bunisi esa ikkinchi korjimiz bu ham besh minutda pishib chiqdi korjlarni pishirish davomida biza сгушенное moloko bilan qaymoqni aralashtirib birpas холlоdilnikka qo'yib qo'yamiz bir yuz sakson besh gramm сгушенное молоkoga mozdekkina olti yuz ellik gramm qaymoq qo'shamiz hozir endi xolodilnikka olib qo'yamiz korjlarimiz mana ko'ryapsizlar hammasi tayyor bo'ldi pishib chiqdi bir xil bir tekisda chetidan ortgan xamirdan yana ikkita korj chiqdi bittasini mana to'rtta uchun yig'ish uchun qo'shdim mana oxirgi o'ninchisi buni urvoq uchun ishlatamiz demak qaymog'imizni холодильникdan olamiz сгошенный moloko bilan aralashtirganini va mikser yordamida ko'pirtirib krem holatiga keltirib olamiz ko'pirtirayotganimizda o'rta skorostda ko'pirtiramiz ushbu morojnый kremga man 185 yuz sakson besh gramm so sal kamdek bo'ldi manga shuning uchun 185 yuz sakson besh gramm o'rniga ikki yuz yigirma gramm solamiz kremni ko'rib turibsizlar quyuq suyuqligini endi tortni yig'ishga o'tamiz demak birinchi kojni qo'yib olamiz va kremni solib tekislaymiz iloji bo'lsa kremni teng barovar qilib har bitta korjga bo'lib olinglar demak ekranda ko'rib turganimizdek korjni qo'yamiz kremni surib olamiz yana korjni taqlab, kremni surib tortni yig'ib olamiz boya sizlarga aytib o'tdim korjimiz ta. demak hozir mana oxirgi to'qqizinchi korjni qo'yamiz ustidan krem suramiz yonlari bilan krem surib kremni usti yonlari bilan yaxshilab tekislab olamiz bu judayam mazali medovik albatta tayyorlab ko'ringlar tortni ko'ryapsizlarmi qanaqa medavigimizi baland chiqyapti demak yonlarini ustini tekislab mana bunaqa tayyorlab olamiz hozir sizlar bilan urvoq tayyorlab olamiz oxirgi o'ninchi korjimizni bo'lib bo'lib chapirdan o'tkazib olamiz yoki yaxshisi qirg'ichni mayda tishidan o'tkazib olinglar chapir blenderlar judayam mayda qilib yuboradi qirg'ichni mayda tishidan o'tqazsanglar u yaxshiroq ko'rinib turadi xullas har ikkalasi ham yaxshi tayyor bo'lgan urvoni to'rtni ustidan sepib to'rtni bezatib olamiz mana endi medavikka o'xshadi to'g'rimi urvoqni o'zi bilan bezatamiz boshqa bezaklarga hojat yo'q bezatib olganimizdan keyin to'rtimizni bir kechaga холodильникka joylashtirib qo'yamiz kechqurun tayyorlagandim mana ertalab tortni kesyapman bir kecha холодilnikda turdi to'rt törd yumshoqqina ham mazali oralarini ko'ryapsizlarmi qanaqa chiroyli chiqqan albatta tayyorlab ko'ringlar mana hozir yana yaqin olib kelib ko'rsataman to'rtni ko'rinishi ham chiroyli mana kesganinlarda bo'lagi ham juda ham chiroyli yumshoqqina medavik shunday qilib azizlar keyingi videolarimda g'oyibona ko'rishguncha ollohga omonat bo'ling o'zingizni ehtiyot qiling